hokim. Qizlar 200. Tikol kurashtirasiz, energiya qo'yasiz, qo'yasiz. Yozasiz, oxirgi qurma. Vaqtga nima qilay? Ayting. Bir bo'lib qolishdi. Halol dedi mana. Halol jora palvon dedi. Ko'r o'tiribmiz. Halol. Halol bizimizsin, Navoiyga xush kelibsiz. To'ylarda bayramlarda ko'rishaylik. Halol, halol ketirib hech qanaqa masala yo'q. Sovrin nodiring. Jura kip tuyango, tuyasidasin. Tamomda va. Ha, bularga ham. Ana endi. Bo'ldi, hozir beldan keyin Erkinjonlar aylanib turinglar. Alisher Ezas kiyinglar aka. Ana bu xalq bizlar sizlarni bu yoqda so'rayapti, hozir bu aytayapti. Ana Sherzod jangga yetkizdi. Ana Sherzod aytayapti. Xush kelibsiz, Mo'tabarlarga umringiz bo'lsin. Mana. Jura palvon oldi tuyani. Ezas palvon, xush kelibsiz Navoiyga yana bir bora.